Mana bugungi suhbatimizga o'tadigan bo'lsak, bugun inshaalloh qalbni Allohning ibodatiga bo'shatib qo'yish degan mavzu bo'ladi. Qalbni bo'shatish. Qalbni ham bo'shatib bo'ladimi? Degan savol bo'lishi mumkin. Inson ikkita narsadan iborat birodarlar. Jasad, ruh. Shunday emasmi? Mana shu ikkita narsadan eng asosiy narsa jasadmi yoki ruhmi? Biz shuni farqiga borib olaylik avval. Agar insonga bir kiyim berilgan bo'lsa, misol bir inson oppoq kiyim kiygan bo'lsa, oq shimini, oq ko'ylagini kiygan bo'lsa, bu kiyimini kir bo'lib qolishligidan xijolat bo'ladi-da, to'g'ri kelgan joyga o'tira olmaydi. To'g'ri kelgan joyga suyana olmaydi. Endi sal kirchimoqroq kiyingan odam to'g'ri kelgan joyga yonboshlab ham olaveradi, to'g'ri kelgan joyga o'tirib suyanib ham olaveradi. Ikki xil odam, bir xil kiyim, rangi ikki xil bo'lganligi uchun munosabati ikki xil bo'lyapti. Kiyim sizni avratingizni yopib, issiqdan, sovuqdan saqlash kerak bo'lgan xizmatkor emasmidi? Mana shu jasadingizni xizmatda turadigan xizmatchi bo'lish kerak emasmidi? Lekin men afsus bo'lsinki, siz bilan biz uchun xizmatkor qilib bergan mana shu jasad ruh tusdan xo'jayin bo'lib qoldi. Biz ruhimiz, qalbimizni rohatini bir chekiga surib qo'ydik-da, jasadni rohatini qo'yadigan bo'ldik. Bu jasad kiyim emasmidi? Alloh taolo bu dunyoda kiyintirib qo'ygan edi. Turpoq bo'lib chirib ketgandan keyin qiyomatda qaytarib kiytirib bermasmidi? Biz ana shu oq shimni kiyib olib, xizmatkorodagi bo'lib qolgan odamga o'xshaymiz. Ya'ni shim sizni xizmatingizni qilishdoniga, siz shimni xizmatini qilib qo'yapsiz. Xo'p, inson ikkita narsadan iborat ekan. Ruhdan, jasaddan. Ruh Alloh subhanahu va taolodan chiqib kelgan narsa. Fa iza nafaxtu fihi min ruhi, qachonki mana shu lo'dan yaralgan odamga o'zini ruhimdan puflab kirgizganimda unga sajda qilinglar dedi. Alloh taolo o'zini ruhidan kirgizganligini bayon qilyapti. Jasad yerdan chiqqan. Mana shu turpoqni jinsida qanaqa ximiyaviy element bo'lsa, insonda jasadida ham bor ekan. Sizlarni turpoqdan yaratganmiz, turpoqqa qaytarasizlar, yana turpoqdan qayta tiriltiramiz dedi Alloh taolo. Bu jasadlar birodarlar kiyim, bu xizmatkor, mana shu ruhimizni abadiy rohat yetishligiga xizmat qilish kerak bo'lgan xizmatkor edi. Ruhni rohati ustun turadimi, jasadni rohati ustun turadimi? Biz jasadni quvolayotgan toifalarga aylanib qolmaylik. Shunday bir davrlar bo'ldiki, maymundan yaralganmiz, turpoq olib ketganimizdan keyin qayta tirilmaymiz dedi-da, ana shu maymundan yaralganlar mashinada deb ishonishvardi bizga, ishontirishvardi. Va faqat jasadni rohatini quvolayotgan bo'lib qoldik. Qalbni Allohning ibodatiga bo'shatib qo'yishlik insonni ikki dunyoda saodatga yetishligiga kafil bo'ladigan amallardan. Qalbni Allohning ibodatiga bo'shatib qo'yishlik. Mana shu mavzu bugungi mavzuimiz. Avval qalbni bo'shatishdan burun ibodatni nimaligini bilib olaylik. Ibodatni nimaligini bilib olaylik-da boshqa narsani chiqarib tashlay qalbimizdan. Ibodat deganda siz bilan biz albatta namoz, roza, zakot, haj tushunamiz. Albatta bular ibodat ulug'lari. Va men afsus bo'lsinki, ibodat deganda faqat shuningdan tushunib qolganmiz. Birodarlar, mana kechagi suhbatda ham aytib o'tgan bo'ldik. Musulmon odamda ibodat bo'lmagan hayotida lahzasi bo'lmaydi. Namoz ibodat, roza, zakot ibodat, haj. Birodarlar, yotib uxlashligi ibodat musulmonda. O'tirib damalishligi ibodat. Suv ichishligi ibodat. Bolasini erkalatib bag'riga bosishligi ibodat. Musulmon odamda ibodat bo'lmagan hayotining lahzasi yo'q. Va biz u ahadikum sadaqa de Rasululloh. Hatto ayolinglarga yaqinlik qilishliginglar sadaqasilar uchun ibodat dedi. Yo Rasululloh, hamma o'zimizni shahvatimizni qondirish shunga borsak, shu ham ibodatmi deganda, xuddi mana shu shahvatini haromga oborishib qo'yishlik ham mumkinmi dedi Rasululloh. Ha dedi, Allohdan qo'rqib halolga bordimi? Demak, ibodat dedi. Musulmon odam uxlar ekan, niyat qanaqa? Kuch-quvvat to'plasa, yaxshi damasa, turib bomdod to'qsa. Demak, niyati to'g'ri bo'lgan uchun odatda qilayotgan ibodati nima bo'ladi? Amallar ibodatga aylanadi. Musulmondan ovqat yeydi. Ovqat yeyishdan maqsadimi? Quvvatlantirsa o'zini Alloh yo'lida to'atga ibodatga sarflaydi bu kishini. Demak, ovqat yeyish ibodat. Musulmonda uyg'oq bo'lgani yaxshi. Zikr aytadi, tasbih aytadi, uxlasa ham ibodat ekan. Endi kofirda uxlagani yaxshi. Chunki uxlamagan paytda gunoh ma'siyat qiladi, uxlaganda tiyiladi. Lekin uyqusi ham gunoh buni. Chunki uxlaganda to'plagan kuch-quvvatini gunohga sarflaydimi? Demak, buni yurishligi ham
uxlash degan turishi ham gunoh bo'ladi. Ibodat degani, ibodat degani. Bu juda keng ma'noda o'zicha oladigan kalima. Ibodat bu Alloh taolo rozi qiladigan so'z, amal, niyat, e'tiqod hammasi ibodatga kiradi. Avvalambor musulmon odamning qilgan amalini Alloh taolo qabul qilishligining ikkita sharti bor deydi ulamolar. Birinchisi shu qilayotgan ishidan faqat Allohning roziligini ko'zlagan bo'lish kerak. Nima ish qilishidan qat'iy nazar Allohning roziligi birinchi o'rinda turish kerak, boshqa niyati surish kerak. Bu ixlos. Ikkinchi qismi muvofaqata sunna. Ana shu qilayotgan ishidan niyati zo'r, endi qilayotgan ishini ko'rinishi ham qana bo'lish kerak. Payg'ambar alayhisalom ko'rsatganda qabul qilish kerak. Yaxshi niyat bilan tumor ilib qo'yayotganlar bor. Niyati yaxshi. Yaxshi niyat bilan pichoq olib qo'yayotganlar bor dasturxon ustidan. Niyati yaxshi. Lekin shu qilayotgan ishi payg'ambarimiz qilganmi deb so'rasak, yo'q birodarlar. Va aksincha, payg'ambarimiz aytganidagi zo'r qiladi ko'rinishini amallarini, lekin niyati Allohning roziligi bo'lmasa, bu riyo, bu sum'a deyiladi. Ibodat degani musulmon odamni ichiyu tashi faqat Allohni deb yashashligi ibodat. Xo'p, shu ibodat bo'lsa, qalbni nimadan bo'shatamiz? Qalbimizda nima bor yana? Qalbimizda ko'p narsa bor. Allohga bo'lgan muhabbat bor, bolachaqaga bo'lgan muhabbat bor, moli dunyoga bo'lgan muhabbat bor, ko'p muhabbat turlari aralashib ketgan. Alloh taolo aytayapti, bitta meni muhabbatim tursin deydi. Qalb nima? Hadislarda keladi, qalb Alloh taoloning qo'lidagi piyolalarga o'xshatilgan. Xohlagan tomoniga buradi deydi. Alloh taolo siz bilan bizni jasadimizga, chiroyimizga, pulimizga qaramaydi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Alloha biqalbin salim. Qiyomat shunday kunki deydi Alloh taolo. Bu kunda na moli dunyoilar, na balachaqaylar asqatmaydi. Faqat pokiza qalb bilan kelgan bo'lsanglar shu qalbingiz asqatadi. Alloh taolo faqat bizni qalbimizga qaraydi. Qalbimizda nima borligini bilmoqchi bo'lsak, oddiy bir savol bor. Qalbimizda to'g'risida nima borligini bilmoqchi bo'lsak, oddiy savol bor. Sizni hayotda nima xursand qilyapti va nima qayg'uga solyapti? Ko'p aytganman, bular bo'lsa qaytaramiz. Yosh bolangiz qand qog'oz o'ynab keladi YouTube. Keladi-da xursand keladi. Ha oğlum, ha nevaram desiz, dada dedi, opa dada dedi, 10 ta dedi, qog'oz yutib oldim, qand qog'ozini dedi. Xursand kiradi. A sizga baribir. Chunki bu qog'ozga qalbingizda joy yo'q, sizda boshqasiga joy bor. Bolangiz o'sh kuni tushlari rangli bo'ladi. Ertasi kuni kiradi, ha oğlum, ha nevaram, nimaga qog'oz solingan, nima xafas desa, qand qog'ozlarimni yutkizib qo'ydim dedi. Sizga yana baribir. Chunki u qand qog'ozga sizda joy yo'q. Bolangizni xursand qilib xafa qilganligining sababi qog'oz, qalbida joy bor unga. Siz uchun bu axlat edi, qand yeb tashlab yuborar edingiz. Lekin bolangizni qalbida qog'ozga joy borligi uchun bu qog'oz xursand qilyapti uni, bu qog'oz xafa qilyapti. Mana endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, qaraylik. Bizi qalbimizda nima borligini bilmoqchi bo'lsak, bizni nima xursand qilyapti, nima xafa qilyapti? Ko'prikdan o'tib ketyapti, kursni qarayapmiz, siqilib ketyapmiz. Tushib ketyapti narqa. Subhanalloh. Ya'ni ana shu qog'oz bilan ishi bo'lmagan odamga qaraqa, u qarab ham qo'ymaydi yoqa, chunki kerak emas unga. Unda u narsa yo'q. Shundaymi? Unga keragi yo'q u narsani. Qalbida joy yo'q unga. Ikkita odamni bir futbol komandasi yutkizib qo'ysa, birini go'shi, biri yerkanligini ko'rasiz. Jirilar bezovta bo'lar ekanini ko'rasiz ba'zi bir odamlarda. Sizga baribir, chunki qalbingizda u narsaga joy yo'q. Mana birodar, qalbimizda nima borligini bilmoqchi bo'lsak, bizni nima xursand qilib, nima yig'latyapti? Juda ko'p narsa xursand qilib yig'latadi bizni. Inakin arzimagan narsalar bo'ladi u. Ina u xursand bo'lib xafa bo'lganimiz bilan o'zgarib qolmaydi hayot. Shunday emasmi? Mana shunga o'xshagan narsalardan qalbingni bo'shat, deyapti Alloh taolo. Hadis qudsida Alloh subhanahu va taolo mana aytadi, ya inna Alloha ta'ala yaqul ani nabiy sollallohu alayhi vasallam Ya ibn Adam, tafarrag li ibadati, amla u sadraka ghina, va asuddu faqraka, va in la tafal mala'tu yadaka shughlan, va lam asud faqraka. Qarang, istig'forda siz 5 ta narsa bor ekan. Siylar rahim qilsangiz, umringizga rizqingizga Alloh baraka berar ekan.
infoq ehson qilsangiz, o'rniga to'ldirib qo'yar ekan Alloh taolo, bitta onangizga 10 ta berar ekan. Qarang qanaqa oson. Qarang qanaqa oson. Taqvo qiling, 14 ta foydasi bor. Istig'for eting, kutmagan joydan rizqingizni beradi. Tupikka kirib qolganingizni Alloh taolo chiqarib yuboradi. Nimani evaziga? Allohni rozi qilishga g'am qilinglar, deyapti. Bekarga oxirda bermayapti bu dars. Tavakkal qiling, eng kuchli odam bo'lasiz. Taqvo qiling, eng hurmatli odam bo'lasiz. Tavakkal qiling, boy odam bo'lasiz. Qareylarda, mana shu darslarni boshlayotganimizda shu oyatni keltirdik. Fabutag'o indallohi rizqo va abuduhu va shukuru lahu ilayhi turja'un. Rizqni deyapti Alloh taolo. Allohni huzuridan unga ibodat qilib, unga shukr keltirib istanglar. Allohni o'ziga qaytib borasizlar deydi. Mana shu sabablarni qilib qo'ysak, ko'pam mana shu jasadni qiynamasak ham Alloh beraveradi. Hadis qudusiga qaraymiz. Alloh taolo aytadi, "Ey odam bolasi" deydi. "Meni ibodatimga bo'sha" deyapti. Qalbingni bo'shat deydi. "Bo'shangin meni qalbim ibodatim uchun qalbingni bo'shatgin. Ko'ksingga boylikni to'ldirib qo'yaman." Qo'li qatinga deyapti, cho'ntagingga deyaptimi? Qayerga deyapti? Seyfingga deyaptimi? Boylikni qatinga solayman deyapti. Birodarlar, boylik qalbda bo'lar ekan. U seyfda yoki cho'ntakda, do'konda bo'lmas ekan. Hali rizqni bozordan istayapmizmi biz? Allohdan oldin ista, keyin bor bozoringa deyapti. Ibodat deganda, demak, tavakkalda Allohga yotib olish kerak ekan, hamma ishlashib, islom biror kun dunyoda ishini chekiga qo'yinglar degan emas. Islom ikkalasi mana shunday o'sha degan. Bittasi ibodat, bittasi din degan. Hadislarda keladi. Agar bitta daraxtni ko'chatini yerga o'tkizayotgan bo'lsangiz, qiyomat boshlanib qolsa, tashlab ketmang deydi. Ko'chirib qo'ying deydi. Dunyoni obod qilishga ishora emasmi? Odam alayhissalom yerga tushirib turib, yerda obod qilasan demadimi? Akalar, asbobni solish kerak, daraxtni ekish kerak, uyni bolachaqani boqish kerak, lekin bu Allohning ibodatidan oshganimizdan keyin qilishimiz kerak. Boylikni ko'ksingga joylayman. Boylik nimada? Alloh bergan kunga rozi bo'lishlik boylik akalar. Shunday emasmi? Kambag'allik ham xuddi shuning teskarisi. Alloh bergan kunga rozi bo'lmang, sizdan qashshoq odam yo'q. Qancha pulingiz bo'lishidan qat'iy nazar. Ey odam bolasi, meni ibodatimga qalbingni bo'shatib qo'ygin, ko'ksingga boylikni beraman. Rozilik degan boylikni beraman. Va asuddu faqraka. Faqrligingni to'sib qo'yaman. Ya'ni millioner bo'lib ketasan, million beraman demayapti. Xotirjam bo'lasan deyapti. Bir narsaga muhtoj qilmayman deyapti. Mana boylik. Kerak bo'lganda kerakgacha beraman, oshiqcha bermayman. Lekin matinda nima bor? Rozilik bor, qanoat bilan, xotirjamlik bilan yashaysan. Endi buni aksini qarat. Agar shunday qilmasang deydi Alloh taolo. Agar shunday qilmasang, qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman. Sizlar rahmga vaqtimiz bo'lmayapti, to'g'rimi? Ishlar ko'p. Oshnamizni ko'ynini uni qoldirmaslik uchun borib o'tiramiz, bo'g'ilib, siqilib bo'lsa ham, xafa bo'lib qolmasin. Lekin ota-onamiz oldiga kirib turamiz, nima qilamiz? Ishlar ko'p, tez vaqtib ketish kerak. Ya'ni oshnamizni ko'ynini o'ylaymiz, ota-onamizni ko'ynini hisob qilaylik-da, shunday-da. Agar qalbingni bo'shatmasang, bu yer yuzidagi vallohu alam aksariyat insonning holati. Qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman, faqrligini to'smayman. Ishi to'xtamaydi, doim sezon. Pul o'shuncha, lekin kamchilik ham yetishmovchilik ham o'shuncha. Qo'lida qancha katta bo'lishi qarab, dard ham o'shuncha xilma-xil, muammo ham o'shuncha xilma-xil, orzu havas ham ana shuncha xilma-xil. Bitta narsani evaziga beryapti Alloh bu narsani. Qalbingni bo'shat meni ibodatim uchun. Qila olamizmi, qila olmaymizmi? Mana qalbni nima bo'lganini bilishda oddiy testni aytib berdim. So'rang o'zingizdan. Chiqsangiz paxtakorni yuzib qo'yibdi. Xotirjammisiz? Demak, qalbingizda yo'q bu narsa. Siqilib bo'g'ilyapsizmi? Uxlamaydigan ahmoqlar bor. Falon mamlakatda manaqa ish yo'pti da bittasi gapirsa, ikkinchisi uni teskarisini gapiradi, jiqamish o'p ketadi. Senga nima? Baribir emasmi senga? Bizi qalbimiz Allohni ibodatidan boshqa narsalardan chalg'ib qolgani uchun mana shunday holatlarda yashayapmiz, birodarlar. Mana salaf solihlarni hayotiga qaraydigan bo'lsak, ular qanaqa bo'lishgan? Abu Dardo roziyallohu anhu islomga kelgunga qadar Madinadagi katta boy savdogarlardan bo'lgan. Uni do'sti Abdulloh ibn Ravoha ana shu Badr g'azovatdan kelyotib, kirib uyga kirib butun sindirib chiqib ketadi.
Her günü sığınadığın butunu. Dostluğa rava körekken esasını karayın. Şu butçu sığınmasını içeri çakırsa ayağlı. Abu Darda çıkıp etkense içeri girip çıkardıydı. Mehmana sekirip butunu sındırıp çıkardı. Abu Darda gelip karasa butunu sındırıp koyuptu. Şimdi bir gazap otu gibi minadı kılıçta alıp Abdullah'ı çapaman deyip çıkardı. Allah'ı da alıp verirler. Tohta bu ilah olsa özünü hımaya kılamak diyor. Şu günden başlayıp iman keltirdi. İslam'da imandı. Kalpte Allah'a boşaltıp koyuşuydu. Mazasını topkenden keyin etkeneken. Katta boy boyan o kişi. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de divarı bulan bir divar dökenin olsa, masjidi bulan. Beş mehal namazda masjidi okutturup, günlükte 1000 dinar payda topsam, kımadım şu varyantı deydi. Neme gidese kaldım ticaret bulan ağır bu kalarken beridir. O yoğunluk için kendin kembekalliği de taladımız. Bugün, boyluğu da mazasını tatıp görgen, iman da mazasını tatıp görgen, yine farklı olagen. Malanı kımadı işten durun, başka nesini görsün de bu adam. Bana o kadar demezken bunu yeme demezsen şirinini verin de. Yiyip görgenden ki o nargile özü taşı var orada. Bizde yok da kalbimizde başka rahat. Şu 5-6 son tavsiye kuneyemiz, 5-6 son kesse hapalamız. Ondan başka bizi kursan kılı hapakla diyenlerse yok. Abu Darda razıallahu anh'u kem bakalı bu gen ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de aldığı mihman gelip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de üyüde hiç nesel evi yiyen buradalar. Kareler de almışa oturgenlerdi kimin yiydi şu halat? Rasulullah'da yüydü iş narsa yok. Eğer bu dünya dedi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sırar öyle kendine yakşı narsa bu gene de kafirler bu dünyadan bir tamçı kuş su içkençeliği narsan hem olmazsa da deydi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki Allah da Allah. Muhammed Mekke'nin batha degen cahini altından kıbereyim mi dedi. Rasulullah yok dedi. Peygamberimiz ki padişah peygamber ya ki kembeğal kul peygamber bol şey taklif kılınken de kul peygamberliydi, kemterliydi talladı. Ana şu ketvargen çırali dünyadagen kızga hama közünü kısıp kısıp ketvarad dedik. Kıyamet günü de kampuru bolu körsatın yanda haddereken adamlar. Dünyada rava körmegen ben seni çırali kısıp ettiğinde mumu bandamge. Endi kampuru boyanında cennet kekirgen de seni rava körmegen mi diyebdi Allah dünya hayatıge. Eğer biz öyle gendeki yakşılarsa bu gende peygamberimiz dünyada tallasa kereydi. Eğer bu dünya hayatı biz öyle gendeki yakşılarsa bu gende peygamberimiz geçe kıyamet geçe yaşaçlık takilip kılındı. Yeryüzü İslam bile abad boladı değildi. Yeryüzde siz hükümran bolasız kıyamet geçe. Keyin cennet kekeresiz dedi. Ya ki hazır o ötüp parvardigarız kuzur yetersi de oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de aldı türken yigit harikatta yaşıyor. Ya Resulullah bizi tolladınız mı? Bizi tolladınız mı da kursan bu keteresiye sığmazdan. Resulullah eğer tollagende için trip olardı hazır. Kıyamet geçe üstümüzde tur aradı. Bunda halatıya çüşük olmaz dedik. Hali yigit terisi sığmak etkenken, bizi tolla dizdi elbette degen de, peygamberlerden hiç kazıyı buna soru bırakın degen de, dünyada tolla gelmez. Rafiqul alamin el cennet, şunu tolladım dedi. Eğer arzıydı gönderse bu gende, peygamberimiz dünyada kuyular derdi. Kalbiyle de törünü tolduruyla dünya bulan derdi. Ondan taşları mi asıl olsun ki, dünyaya muhabbat koysasın Allah vergen kündük öresteken. Yazıp koy gerekken, mesela bittiğimizi boyumuz buruğu yetmiş, yesiniz haysan da yazgen olsa, razı bolu yaşayaptınız çünkü, doğru mu? Demek ki neyimiz, demek ki Fransız bok olmadığında şikayet kime yaptınız o? Ha boyuzu, vesizi şuyuge razı bolduyuz. Demek ki riskizi şuyuge yanlıge razı bolmuyuzuz? Uyum şu riskliyoruz bitten esası. Abu Darda radıyallahu anh'u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e yaptı. Kim biz uyge ki mehmanda varıp kanını tokuzu koyar dese bitti adam durur men devamı yaptık. Çünkü koyduğu işlerse bulmayan onlarda. Hükümette soruyordu. Resulullah için canını verişke tayyar bugün sahabalar. Lekin bitti sabar men kanını tokuzu koyamayan devamı yap çünkü yoklu giden. Lekin bitti ise şikayet kımagen. Hazine üçte nasıl değil yeniken ulamalı tamamen. Derdi izi bırakı şikayet kımaslık. Kemçilik izi şikayet kımaslık. Ve keserlik izi şikayet kımaslık değil yeniken. Kembakallıydı, dertte bir kıyçiliydi. Bırakı derdi izi etmeslik hakiki baliydi yeniken. O egesi var, adresi var o kimge şikayet kılıçlık. Lekin o şu adresten üzülüp koyamız biz. Birbirimizge şikayet kılıçlık. Hüttü, üç atı koyar diyen de kalma, hilanıp kapsandı. Kim de kendi abularda mendir türdü. Üyüye vardı, bir kişi söyledi, avukat vardı üyüde. Aldıya koydu, çırağda oturdu, çapıla oturu olurdu, yegendik. Kim için kıldı bu işte? Uzattıldı. Adamlarda kıyanı yok. Ayağlayan bilmedi ki öyle olsa. Koyup çıkıp gitti yerin bileği yaptı. Bala çakasını aç koydu üç günü. Lekin ertelap ayet nazil olmadı mı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gel.
Mana shu qorong'i kechada bo'lgan ishni Alloh azza va jalla ko'rdi, 7 qavat osmon ustidan ulardan rozi bo'lganligini oyatlarni tushirmadimi? Bir chin ovqat bilan Alloh roziligini olish bo'lgan ekan, bir chin ovqat bilan. Nimaga desa, qalbida bo'lmagan bu dunyo. O'shuning uchun mazza qilib yashagan ular. Aytganmiz, bir olim o'tirsa, keldi bittasi. Sizni shomga chiqargan karvoningizni o'g'ri uribdi, qaroqchi uribdi, nol bo'lib qolibsiz desa, ozgina turdida, alhamdulillah dedi. Ettas kuni hali shu xabarni olib kelgan odam xursand kirdi, masjidda o'tirdi, hali oqsoqol yana olim. U karvon sizniki emas edi ekan, sizni karvoningiz ertaga kirib kelar ekan, juda katta foyda bilan kelyapti ekan dedi. Ozgina suyu saqlab turdida o'ylanib, yana alhamdulillah dedi. Hali xabarni olib kelgan achchiq kelib, ha u so'zga ham, bu so'zga ham alhamdulillah dedingiz. Nima buni siri dedi? Bor burdizdan ayrilib nol bo'lib qoldingiz dedingiz. O'ylanib qalbimga quloq solsam, qalbim hech narsa demadi. Siqilmadi. Ha, qalbimga joylanib qolmagan ekan dunyoyim. Alhamdulillah deb xursand bo'ldim dedi. Ertasi kuni bo'lib ketibsiz, pulli bo'lib ketibsiz, boy bo'lib ketibsiz dedingiz. Yana qalbimga quloq soldim dedi. Qalbim xursand bo'lmadi dedi. Alhamdulillah, qalbimga joylanmabdi, Allohga hamd aytdim dedi. Chiqsiz qalpog'ingizni sug'urib ketibdi. Siqildingizmi? Demak, qalbingizda joy bor unga. Chiqdingiz, chizib qo'yibdi bir chekasini o'g'liz yo qizingiz mashinangizni. Siqilyapsizmi? Qalbingizda joy bor bunga. Endi bilmaysiz, sug'urib ketish odat bo'lib qoldi hozir. Birodar, siz siqilsiz ham ketdi u. Siqilmasiz ham ketdi. Endi rozi bo'lib qo'yaveringda. Xotirjam edingiz, bilasiz. Vallazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi. Ha, meni bandalarimga musibat yetsa aytishadiki, albatta biz Allohning mulkimiz, albatta Allohga nima qilamiz? To'g'ri de endi, dotdi siz ham bo'ldi, tomdan tashlayversiz ham bu bo'ldi. Rozi bo'lavering, boy bo'lavering. Qalbini dunyoga bermagan sahobalar, Umar ibn Sa'd roziyallohu anhu Himsga vali qilib yuboradi Hazrat Umar. Bir yil turadi. Xims aqli shunaqa injiq bo'ladiki, 6 oy turmaydi edi yangi bo'lgan valiya. Shikoyat qilishaveradi, Umarga, almashtiraveradi. Bir yilgacha Umayrdan shikoyat ham kelmaydi, Madinaga jo'natilishi kerak bo'lgan soliq pullari ham kelmaydi. Hazrat Umar nihoyatda bir ziyrak odam bo'lgan. Bu dedi bir ish bor bu yerda dedi. Nimagadir shikoyat ham kelmayapti, nimagadir pul ham kelmayapti. Chaqirtir dedi. Xat yozadi, "Ey Umar, xatni olishingiz bilan yetib keling, to'plagan narsangizni olib" dedi. 2 oyda kelar ekan bu kishi. Kirib, "Ya Amir al-Mu'minin, men keldim, sen kimsan?" dedi tanimasdan. Desa, "Umayrman" dedi. Orqasida to'rva xaltasi bor. Bir yil hokim bo'lib turgan, gubernator bo'lib turgan, vali bo'lib turgan odam. Eng boy viloyatda. Qarab tursa, "Umayr, ha, men senga 2 oy burun kelishingni aytdim-mi?" desa, "Ha, xatni olishim bilan chiqdim yo'lga" dedi. "Piyoda keldim, ha, piyoda keldim." "Ha, nimaga ot bilan so'ramading qavmingdan?" desa, "Ha, berishim oldi, men so'ragani hayo qildim" dedi. "Nimaga bir yildan beri" dedi, "pul kelmayapti" dedi. Desa, "Shahar oqsoqollarini to'pladim, tushgan pulni shaharda ehtiyojga sarfladim" dedi. "Shuning uchun shikoyat kelmagan bo'ladi. Orqangda nima bor?" dedi. "Ha, bor to'plagan narsam ko'tarib yurib orqamda" dedi. Hazrat Umar, "Albatta shu bir narsa bor orqasida" dedi. "Qani to'ychi" dedi, "to'ysa bitta abdastasi, bitta kir yuvadigan joyi, bitta piyolasi, bitta chaynagi bo'ladi, birodarlar." Ana dunyoga muhabbat qo'ymagan odamlar qanaqa bo'lgan. Tasavvur qila olasizmi? Bir yil voliy bo'lib turgan odamni shunday qaytib kelishini. Bir marta buyurdingiz, "Xo'pda bordim voliylikka, endi bormayman. Menga javob ber, o'zini qishlog'iga ketadi." Hazrat Umar Xorasa degan o'zini xizmatchisini jo'natadi, bor deydi. Ziyrak odam bo'lgan. 3 kun mehmon bo'ldi deydi, ko'r deydi. Agar u bizning oldimizga kambag'al faqir bo'lib uyga bosib qo'ygan bo'lsa, xabarini aytasan. Yo, agar haqiqatdan shunga kambag'al bo'lsa, bir xolta tilla beradi, mo'nani ber, tirishligi ishlatsin deydi. Boradi Xorasa, uyga kiradi, 3 kun mehmon boradi. 3 kun chevatini 3-4dan biri kelaveradi. 3 mahal. Bitta cho'zma deymiz u biz. Shuni qalinrog'ini 4dan biri, etta mana shu bitta o'shnaqa, abetta o'shnaqa bitta, 3-3 o'shnaqa yeydi. Umayrni qo'shnisi chiqib aytadiki, "Mehmon" deydi. "Mehmon haqi 3 kun" deydi. "Agar ketmoqchi bo'lsangiz, keting endi" deydi. Chunki Umayrni qiynab qo'ydingiz deydi. "Eri xotin yeydigan taomingizga berishyapti" deydi. Ana qalbiga dunyoni bog'lamagan kishilar. Qani u kishilar? Chaqiradi. "Ey Umayr" deydi. "Meni Hazrat Umar mana ish bilan jo'natuvdi. Haqiqatan faqir ekansiz. Mana dil mana sizga" deb berdi. "Bizga kerak emas. Bizning kunimiz o'zi yaxshi" deb turuvdi, ayol eshitadi turuvdi.
Ayol eşittiruvdi. Ayol nima dedi? Olaring dedi. Faqat o sahobaning ayoli edi u. Oling dedi. Bizga kerak bo'lmasa, mana shahrimizda dedi, kambag'allar bor dedi, shularga tarqatamiz dedi. Ana akalar. Er zo'r, ayol ham shunga loyiq. Olishda ertalabgacha tarqatish vardi. Xalifani oldiga chaqirtirganda bordi. Pulni berdi, ovqatni berdi, kiyimni berdi. Aytdiki, uyimga dedi, 2 dona chevasi tashlab kelganman dedi. Xalifani oldi aytyapti. Ungacha xudo poshsha, o'zi 3 kun 4 kunda borib keladigan yo'lda bo'ladi. Uyimda 2 ta chevat qolgan, qolganini Alloh berib turadi, lekin mana kiyimni olaman dedi. Chunki ayolim ustidagi ko'ynagi nafizlashib, bitta kiyimni olib ketadi. Mana odamlar bo'lgan bu qana qilib yashagan ekan bular deysizda? Boyaga hadis qudusi kelyapti. Matinga deyapti, xotirjamlik degan boylikni sop qo'yaman, faqirlikni qo'lingdan qaytaraman. Boylik birovga muhtoj bo'lmasdi. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu bilan bu akalar jinday bir og'irroq darslik uchun ozgina vaqt o'tib ketyapti. Afxulasizlar. Hazrat Umar xalifa bo'lib turgan paytda Abdulloh ibn Abbos payg'ambarimizning jiyani yeri qo'shni bo'ladi. Yerida ishlayotgan odamlar urush qo'ygan paytda Abdulloh ibn Abbos qattiq g'azab qiladida xalifaga, Amirul Mu'mininga, "Ey Xattobni bolasi, itlaringni meni yerim oldidan surgin" deb turib xalifaga yozadi. Ya'ni assalomu alaykum Amirul Mu'minin yo'q. "Ey Xattobni bolasi, sen itlaringni meni yerimdan ol" deb yozadi. Shunda Abdulloh ibn Umar, Hazrat Umarning o'g'li bu narsani eshitib turib, "Ya Amirul Mu'min, aytadi, otajon deydi, siz Amirul Mu'minin bo'lsa, shunaqa behurmatlik qiladimi?" deganda, "Bu" dedi, "Rasulullohda jiyani ahli bayt" dedi. Xatga orqasiga yozadi. "Assalomu alaykum va rahmatulloh, ya Rasulullohning jiyani, ifolonchi falonchi, agar shu yer siz bilan biz o'rtamizga sovuqchilikka sabab bo'layotgan bo'lsa, yer va uning ichidagi hamma xizmatkorlar mendan sizga hadiya" deb yozib yuboradi. Hazrat Umar ham boy bo'lgan emas, birodarlar. 12 ta yamag'i bilan xutba chiqib gapirgan minbarda. Shunaqa kishilar bo'lgan. Va holanki, ana shu davrda Fors bilan Rumda xazinasini to'kib qo'yishgan edi Madinaning xazinasiga. U shunday kishilar bo'lgan. Ular boy bo'lgan, qo'lida puli bo'lmasa ham boy bo'lgan ular. Chunki qalbida faqat Allohning muhabbati bo'lgan. Hukamolar aytadi, dunyodagi hamma yomonliklar, yomon ishlar bitta uyga berkitildi, qulublandi. Uni kaliti dunyoga muhabbat qo'yish dedi. Hubbu dunyo rasulul xotiya. Dunyoga muhabbat qo'yish hamma yomonliklar berkitilgan eshikni ochib yuboradigan kalit. Va jamiki yaxshiliklar bitta uyga berkitildi, qulublandi. Buni kaliti zohidlik. Zohid degani behojat bo'lish degani. Tarki dunyo qilish degani emas, pulni topadi, mashinani minadi, uyni soladi, lekin qalbida emas bu narsa. Tushunarlimi? Puli bor, million ham, milliard ham, lekin qalbida emas. Boyaga olim singari alhamdulillah deb qo'yaveradi. Siqilmaydi dunyosi uchun. Xususan rizq gapiryapmiz ekan, bitta misoldan tugatamiz suhbatni. Mana bizni ko'chaga 31 degan marshrut turadi, birodarlar. Mana jidar edishi bilan alim tevaga boradi. 20 minut, 25 minut intervali bilan keladi. Qassoblar astronomiyada turishadi. Qachon qorasa qassoblar 31 kelayotganini ko'rishaveradi. Hali 31 ni kutib alim tevaga boraman deyotgan odam o'tiradi, hech 31 kelmaydi. O'zi 20 minutda keladi. Kutgani uchun kutayotgan odamga uzoq o'xshab ko'rinyapti. Kutmayotgan qassoblarga har 5 minutda 31 kelayotganga o'xshayapti. Kutganga ham, kutmaganga ham o'zi 20 minutda keladi. Kutgani uchun qiylanib ketyapti, kutmagani uchun mazza qilyapti. Birodarlar, bu rizqni Alloh yozib qo'ygan. Onasimizning qonida 121 kunga to'lgan kunimiz, rizqimizni, ajalimizni, amalimizni borar joyimiz yozib qo'ygan. Tomdan tashlab olsagan gap shu. Qachon bo'lib ketarkinman deb siqilyapmizmi? Uzoqqa o'xshaveradi, siqilaveramiz. Endi tashlab qo'yinda. Ha, keptim 31 deb qo'yasiz. Ming afsus bo'lsinki, bizi qalbimiz Allohning muhabbatini qo'yib, ana shu 31 ni kutishga ovora qo'ygan. Qachon qilarkanman, qachon putkizib olarkanman, qachon yetarkanman. Oddiy, sodda, lekin lo'nda misol bo'ladilar. Kutmanglarda, mehnat qiling, dehqonchiligingizmi, qassobchiligingizmi qiling, lekin natija haqida g'am qilmang, kelganda sanab qo'ying, ancha foyda bo'libdi, tashab qo'ying. Ana xotirjamlik. Astonovkada o'tirmanglar, birodarlar.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, mana hozir bizga Zamzam TV'dagi birodarlarimiz sovg'a jo'natibdi birgalikda. Xudo xolisi shuni abzor qilamiz. Qani ketdik, bismillah. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, birinchi qismida Qur'on kitobi bor. Bu yerda o'zini tarjimasi, undan tashqari kirilcha yozilishi va arabcha yozilgan. Undan tashqari buni toshli tasbihi, mushkambar, zamzam suv, elektronik tasbih va aromatli tasbihi bor ekan misvaklari bilan. Ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda mana juda ham chiroyli bir barqitdan bo'lgan, adashmasam, jaynamoz bor. Birodarlar, pastdagi profilga va raqamlarga murojaat qiling. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Ulug' yaxshi kunlaringizda Zamzam TV xizmat qiladi inshaalloh. Ha, aytgancha Andijon bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatiga ega.